Yurtimizda aholiga qulaylik yaratish maqsadida yumshatilgan karantin choralari butunlay bekor qilindi qabilida noto'g'ri tushunib, o'zi va atrofdagilarning sog'ligini xatarga qo'yishayotganlarning hanuzgacha ko'pligi, afsuski virus tarqalishining davom etishiga zamin yaratmoqda. Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi bilan olib borilgan navbatdagi reyd jarayonlarida bunga yana bir bor guvoh bo'ldik. Kechki soat 22:20lar Buxoro shahar Muhammad Iqbol ko'chasida joylashgan Abrikos oilaviy korxonasida sauna faoliyati tashkil etgan tadbirkor ushbu saunada karantin qoidalariga zid ravishda massaj xizmati yo'lga qo'yganligi aniqlandi. Respublika maxsus komissiyasi tomonidan pandemiya sabab massaj salonlari faoliyati taqiqlangan bo'lishiga qaramasdan tadbirkor tomonidan massaj xizmati tashkil qilinib faoliyat yuritayotganligi sababli O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalariga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, qonuniy chora ko'rish uchun Buxoro viloyat davlat sanitariya epidemiologiya xizmatiga yuborildi. Shunga o'xshash yana bir holat Buxoro shahar Mohixossa mahalla fuqarolar yig'ini Shifokor ko'chasi 67-uyda joylashgan oilaviy mehmonxonada qayd etildi. Tekshiruvlar natijasida mehmonxona yerto'lasida faoliyat ko'rsatayotgan saunada 6 nafar fuqarolar borligi aniqlanib, ushbu holat yuzasidan ham mehmonxona boshlig'iga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Shu kuni karantin talablariga zid holatlar Buxoro shahar Gazli shoh ko'chasida joylashgan Maruta kafesida ham aniqlandi. Fuqarolar kalyan tamaki mahsulotlarini iste'mol qilib, ijtimoiy masofa saqlamay, karantin qoidalarini qo'pol ravishda buzayotganligi kuzatildi. Kafe egasiga nisbatan ham tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Shu o'rinda aytish mumkinki, belgilangan talab va normalarni buzganlik uchun javobgarlik ham o'talar, ammo buning ortida aholi salomatligini asrash, kasallik zanjirini uzish borasida qilinayotgan keng ko'lamli ishlarni yo'qqa chiqarayotganlar o'z qilmishlarini o'ylab ko'rishsa maqsadga muvofiq bo'lar edi. Kuzatuv reydlari davom etmoqda.